bismillahi rohmanir rohim bismillahi rohmanir rohim imom termiziy rahmaullohning sunanlaridan darsimiz davom etyapti bugun yigirma ikkinchi sentyabr ikki ming yigirma ikkinchi yil tahorat kitobidamiz shundan oltmish to'qqizinchi bob mushukdan qolgan narsaning hukmi haqida ya'ni mushuk bir narsaga ichib ketdi suvga og'zini tegirib masalan ovqat yeb ketdi endi o'sha harommi aytdiki aytdik harom bo'ladi to'kib tashlash kerak idishdi yetti marta sakkizinchisini tuproq bilan yoki birinchsini tuproq bilan yuvish kerak ammo mushukniki toza mana hadisda kelyapti to'qson ikkinchi hadis kapsha binti kab ibn molik aytadi sahobiy kab kamolikni qizi bu bu qiz abu qotada sahobiyning o'g'lini xotini bo'lgan ekan kelini bo'lgan abu qotada roziyallohu anhu yani. keyin abu qotada roziyallohu anhu shu kelinni oldiga kiribdi bir kuni kelini aytadi kapsha men u kishiga qaynotasiga suv quyib turdim tahoratga tahorat qildi ya'ni keyin bir mushuk keldida haligi suvga og'zini qo'yib icha boshladi tahorat qilayotgan suvga abu qotada bo'lsa uni mushukka idishni engishtirib turdi ichib olsin deb shunda kapsha aytdiki abu qotada men ko'rdim men ajablanib unga qarayotganimni ya'ni u kapsha o'ylaganki mushuk najis qiladi suvni qanday qilib ichiryapti buni suvni mushukka tahorat suvini yana deb o'ylaganda shuning uchun ajablanyapti ichirib tahorat qilayotganiga abu qotida buni sezdida ey birodarimning qizi ajablanyapsanmi dedi kapsham aytdiki men aytdim ha ajablanyapman dedi qotada aytdilarki rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytganlalbatta u ya'ni mushuk najosat emas u sizlarni ichida aylanib yuradigan maxluqotlardan tavof tavofa ya'ni xonaki hayvonlardan pok bu mushuk shuning uchun tahorat suvini najas qilmaydi bu umuman hech narsani najas qilmaydi e, ovqatni ham tegib ketsa najas qilmaydi chunki bilamiz o'zi mushuk tabiatidan pokiza hayvon ozi masalan oddiy bir e, najosat chiqarishidan mushuk bilan itni farqini qarang it ko'ringan joyga o'tirib olib yalpayib najosatini qo'yib ketaveradi yo'lni o'rtasiga ham hamma joyga butini ko'tarib najosatini chiqarib ketaveradi bal qilib mushukni qarang unaqangi axloqsiz hayvon emas hatto najosat chiqarayotganda qarab tursangiz uyalib ketadi ko'mib qo'yadi najosatini keyin hidlab hidlab ustidan tuproq tortaveradi tortaveradi qo'llarini qoqaveradi silkaveradi keyin kelib tahorat qiladi qarasangiz qo'lini tinmay yalaydi og'izlarini ham burunlarini ham yalaydi mushuk ana shunaqangi pok hayvon shuning uchun ham buni mana najosatemas bu deyilgan bu ichinglarda aylanib yuradigan jonivor ya'ni birinchidan najosatmasligi jihatidan toza ikkinchidan ichimizda aylanib yurishligi jihatidan undan qutulib bo'lmaydi hamma narsaga teginib qo'yaveradi sulkaib qo'yaveradi agar uni najas deyilsa bu haraj bo'lib ketadi ichimizda aylanib yurishligi yengillik qilib berilgan uni tegingan narsalarini najas emas deyilishligi sabab bo'lgan ya'ni endi hadis juda judayam ko'p foydalar bor bu bundan boshidan kelaylik hozir birinchi biz mavzimizga tegishli qismini aytdik nima mushukni qolgan de narsasi demak toza ekan ichimlikmi ovqatmi nima mushuk tegsa ham toza birinchi foyda qarang kelin qaynotaga xizmat qilishi biz bir narsani doim takrorlab kelyapmiz hamma hadislar rivoyatlar patvolarni aytilish kerak bo'lgan odam bor masalan biz bir savol javoblarda aytganmiz avval darslarda ayollarga tegishii darslarda ham qancha aytdik aslida shariatda kelin qaynota qaynonaga xizmat qilsin degan gap yo'q qilsin degan gap shu joyiga e' bering men qilmasin deyyotganim yo'q qilsin degan gap yo'q lekin shu gapni ham biz kimga aytganmiz qaynona qaynotalarga aytganmiz ey qaynona qaynota asli sen keliningni xizmat qildirishga haqqing yo'q u senga cho'ri bo'lishga kelmagan u deb shu e'tibordan aytganmiz endi bu gap kelyaptida kelinlar o'ziga hujjat qilib olyapti mana aytdi palonchi deydi qaynona qaynotaga xizmat qilmasligim kerak ekan senga aytganimiz yo'q buni biz qaynona qaynotangga aytdik senga aytilayotgan gap mana qara sahobiyalar sahobiyalarni qizlari o'g'illari qizlari kelinlari qaynona qaynotalariga xizmat qilgan ekan hozir kapsha ink molik mashhur sahobiy kabn molikni qizi qaynotasi sahobiy abu qotadaga xizmat qilyapti tahorat suvigacha quyib turibdi hech kim unga qildemagan to'g'ri lekin o'zidan bilib qilish kerak endi yol kishi ham shu gapni yaxshi tushuninglar hamma fatvoni kimga aytilganini farqlab olinglar narigi tomonga aytilgan gapni o'zizga hujjat qilib olmang hech qachon masalan bir gapni erga aytamiz biz kelib uni xotinini o'ziga hujjat qilib olishga hqi yoq bir gapni xotinlarga aytamiz uni erkak o'ziga kelib hujjat qilib olishga haqqi yo'q bir gapni kelinlarga aytamiz uni kelib qaynona qaynota o'ziga hujjat qilishga haqqi yo'q bir gapni qaynona qaynotaga aytamiz uni kelib kelinlar hujjat qilishga haqqi yo'q hammani o'ziga aytiladigan gapi bor maqomin maqol deyiladi hamma o'rindi o'ziga gapiriladigan gapi bor hamma o'ziga tegishli ishni qilish kerak yana keyin aybdor siz bo'larekansizda tushunmagan bu odamlar gapni desangiz b deb tushungan aybdor siz ekansiz endi mana shu patvo bergan deydi xizmat qilmaslikga deydi kim aytibdi xizmat qilmasin deb ikkinchi foyda abu qotada roziyallohu anhuni beozorligini mehribonligini qarang mana birinchidan a mushukka tahorat qilayotgan asnosida suvni engishtirib o'tiribdi man senga endi mushukka suv berishdan boshqa ishim yo'qmi deb ot turtib yuborib mushukni haligi berahmlik qilib unaqa qilgani yo'q bugun kofirlar o'zlaricha musulmonlarni shafqatsiz berahmlikni ayblaydi u haligi ularni o'zlarini hayotidagi jonivorlarga berayotgan ozorlarini qarang tirligicha şey yeyapti hayvonlarni qanchasini mana xitoylarni qarang karslarni qarang qancha ozor beradi jonivorlarga musulmon odam hech narsaga chumoliga ham ozor bermaydi besabab bir mana man, shuni tasdig'i sahobiy mushukni suv ichirib o'tirib tahorat suvidan yana yana o'zini idishidan bor idish olib kel deb kelinga buyurgani yo'q hozir ba'zi odamlar savob qiladi lekin savob qilaman deb butun xalqni ishlatadi tur falon narsani olib kel savob bo'ladi tur unday qil yaxshi bo'ladi yani, savob bo'ladi degan odam o'zi qiladi savob ishni işte. mana abu qotiraga o'xshab kelinga kelin yuguring bitta idish olib keling mushukka suv beraylik degani yo'q o'zi shunday tahorat suvidan ingishtirib beryapti demak erham yani, yerdagi mahluqotlarga ana yani, shunday rahmdil bo'lish kerak saoda zot so, sizga rahmli bo'ladi ovqat bering suv bering jonivorlarga uchinchi foyda tahoratda birovdan foydalansa joiz ekan kishi mana suv quyib turyapti kelini to'rtinchi foyda kelinga birodarimning qizi deb qarash kerak ekan qarangyabintahi deyapti voy birodarimning qizi ya'ni abu qotada roziyallohu anhu bilan ka molik ikkalalari ham sahobiy birodarda ana shuning uchun keliniga birodarini qizi deb qarayapti ana shu nazar bilan qaralsa bugun qancha kelin qaynona kelin qaynota muammolari yechilib ketardi afsuski ko'p musulmonlar kerak bo'lsa bugun keliniga birodarimni qizi deb qaramaydi go'yoki u cho'ri imkon qadar yuz foiz undan foydalanib qolish kerak haligi foydali ish koeffitsienti degan narsa bor fizikada degandiku bir narsadan imkon qadar uni kam energiya berib unga ko'p energiya olib qolish kerak undan odamlar kelinga nisbatan ana shunaqa fikrda imkon qadar kelin yemasligi kerak ichmasligi kerak faqat ishlashligi kerak xizmat qilishi kerak qaynona qaynotaga shunaqa bo'lmaydimi u odam o'zingni ham qizing bor endi seni qizingni ham birov shunday qilsa ertaga qiladi ham agar sen birovni qizini shunaqa qilsang ezib imkon qadar baxtli bo'lgan sari kuyib ketaveradi hatto shunaqangi qaynona qaynotalar bor kelini o'g'li bilan baxtli bo'lib yurganini ko'rgan sari kuyib ketaveradi iringlashvermanglar oldiga ki kirib oladi o'tirib oladi poylab o'tiradi qachon bo'lsa yolg'iz qolmaslikka harakat qiladi yarim kechasi ham oldiga ki kirib oladi kelingga qara e xotiningga qarasa menga qaramaysan deb o'g'l bilan janjal qiladi menga qarash kerak a senga ham bir vaqtlar ering qaragan bo'ldi endi vaqt o'tdi qariding endi endi qo'y keliningga qarasin o'g'ling yo'q qo'ymaydi yani mana shu nimadan deyapmiz birovni qizini birovni qizi deb bilishdan işte. birodarni qizi deb bilmaslikdan u inson keliniga e, binta binai deb qaraydi birodarimni qizi bu akamni ukamni qizidek gap jiyanimdek gap keyingi foyda shariatda haraj yengillikk olib kelar ekan mana hozir mushuk tavvof hayvon bo'lganligi uchun ya'ni tinimsiz kiradi chiqadi surkaladi hamma yoqqa haraj bor undan saqlanishga ehtiyot bo'lish qiyin shuning uchun shariat yengillik berdi uni tavvofligi e'tiboridan najas emas deyildi demak har qanday narsada mashaqqat bo'lib ketsa shariat unga yengillik beradi ana shunday ho'p endi termiziy aytadilar ba'zilar bu hadisni molikdan rivoyat qiladi u yuqoridagi kapshani abu qotadani o'g'lini xotini emas o'zini xotini deb rivoyat qilganlar ham bo'lgan ekan lekin u to'g'ri emas deyaptilar to'g'ri rivoyat u abu qotadani o'g'lini xotini bo'lgan o'zini emas chunki bin tahid deb turibdiku ya'ni mayli endi o'zini xotini bo'lishiga ham bintahiy deyishi mumkin lekin o'zini xotini odatda unday deb gapirmaydida endi kishi bin tahiy deb birovni xotini keliniga gapirishligi tushunarlied birodarimni qizi deb gapirgan o'zi rivoyat jihatdan ham sahih shu deyaptilar abu qotadan o'zini xotini emas ya'ni o'g'lini xotini bo'lgan yana bu bobda oysha abu xurayradan ham hadis kelgan abu iso aytadilar bu hadis hasan sahih hadis aksar ahli ilmlar alayhi vasallam nabiahoblari tobinlardan shunday fikrdalar ulardan keyingilar ham masalan shofiy ahmad ishoq ular aytishadiki mushikdan qolgan narsani qisi yo'q bu eng yaxshi rivoyat shu bobdagi imom molik bu hadisni san'atini yaxshi degan bu hadisni yaxshi hadis deganlar va ishoq ibn abdulloh ibn abu tohadan rivoyat qilganlar biror kishi buni imom da tamomiy rivoyat qilmagan eng quvvatli rivoyat o'sha deyapti maqsad bu gap hadis sanatiga tegishlik ya'ni matni sahih hadisni boshqa nasoiy ibn mojidda ham kelgan hadis endi osha onamiz abu hurradan ham kelgan dediku boshqacharoq kelgan ekan ular mana abu davuddan kelgan ekan bir ayol oysha onamizga harisa jo'natgan harisa bir ovqat osha onamiz namoz o'qiyotgan bo'lgan ekanlar uni ayol bir joyga qo'yib qo'ygan namozda turib ishora qilgana osh onani faron joyga qo'yib ketavr deganlar namozda ishora joiz haligi ayol qo'yib ketsa bir mushuk kelib yeb qo'yibdi ovqatdan keyin osha onamiz namoz tugatgandan keyin ataydan mushuk yegan joydan yegan ekanlar eken aytgan kanlarki rasululloh alou alayhi vallam chunki bu najas emas deganlar sizlarni ichinglarda aylanib yuradigan hayvon deganlar deb ko'rsatib berganlar endi mana shu feliy ta'lim deyiladi bir narsani mumkin mumkin emas deb qo'yaverish bilan ish bitmaydi odam o'zi qilib ko'rsatishi yani kerak ana shuning uchun osh onamiz hozir o'sha mushukni yegan joyidan yeb halolligini ko'rsatib berganlar yetmishinchi bob babun fil mashi alal xuffayn mahsiga mast tortish haqida ikki mahsiga mast tortish to'qson uchinchi hadis jari ibn abdullahdan ammom haris aytadi jobir roziyallohu anhu bovul qildilarda so'ngra tahorat qildilar va ikki mahsilariga mas tortdilar u kishiga shunday qilasizmi deyishdi ya'ni arab diyorlarida issiq o'lganligi uchun ko'p mahs kiymaganda hech kim va odamlarni ko'zi o'rganmagan jobir oz mahs kiyib mast tortganlariga oyoqlarini yuvmay odamlar ajablanyapti shunaqa qilib bo'ladimi shu deyapti jobr aytdilarki rasululloh layhi vmenga nima monieylik qilsin holbuki rasululloh sallohu alayhi vasallam shunday qilganlarini ko'rganman ya'ni axir qanday qilib degan narsa din emas din rasul maoolloh aytgan rasul aytgan narsa demak bui bahsiga rasululloh ham tortgan robiy ibrohim aytadi ulamolarni mana shu jarirning hadislari ajablantirardi ularga juda ma'qul kelardi chunki jarirning islomi moyda surasi tushgandan keyin dedida ya'ni nima demoqchi bu yerda bir toifa bor mahsiga mas totish mumkin emas deydi shuncha hadislarda kelgan-ku ki, desangiz ha u islomning avvalda bo'lgan maxsi mas tortish joizligi keyinchalik moyda surasi tushgan moyda surasida tahorat oyati tushdi. Fasil va va masahu bi rusikum arjulakum ka'bayn. Yuzingizni qo'liani tezlakkacha yuvinglar boshlarga mast tortib oyog'inglarni to'piqqacha yuvinglar dediku moyda surasida de shu oyat shu oyat tushgandan keyin mahsiga mast tortish hukmi bekor bo'lgan deydi ba'zilar ana shu gapga bekor bo'lgan degan gapga jari roziyallohu anhuni mana shu mahsiga mast tortganlik hadislari raddiya bo'ladi ulamolarga shuning uchun ham shu şu hadis juda ma'qul kelardi chunki jari roziyallohu an moyda surasi tushgandan keyin islomga kirganlar uzun. o'zi buni o'zlari aytganlar men moyda surasi tushgandan keyin islomga kirdim deganlar buni bunidan nima chiqadi mansub bo'lmagan degan gap chiqadi chunki o'zi tahorat avval avval tahorat oyati avval bo'lgan ekan mast tortish bo'lsa u tahorat oyatidan keyin ham bo'lavergan ekan mana jarir islomga kirgandan keyin ham rasulullohni mast tortganliklarini ko'rgan ekanlar demak oyat mast tortishni man qilmagan mansub qilmagan ekan shuning uchun ham ulamolarga mana shu oyat jarirning hadisi juda ma'qul hujjat bo'lgan deyapti mana bu moida surasi bilan mashidni mansuh deyuvchilarga juda yaxshi raddiya bo'lgan bu qissa termizga aytadilar bu bobda yana umar ali huzayfa mug'ira bilol sad abu ayyub salmon burayda amr ibn umaya ana sah i saad yalo murra ibn usamat ibn sharik abu umama jobir ibn zayd ibn uboda bir ibn umara ham deyiladi imora va vubay ibn imora ham deyiladi mana shulardan hadis rivoyat qilingan shuncha sahobiydan hadis kelgan qarang qanday qilib bu narsa endi mansuh bo'ladi ibn abuubar aytganlar qirqta sahobadan maxsiga mast tortish hadisi kelgan ibn muzir esa yetmishta sahobadan kelgan deydi maxsiga mas tortish hadisi hech qanaqa mansuh emas bu keyingi hadis to'qson to'rtinchi hadis mana shularni o'zi bizda to'qson to'rtinchi hadis deb ketibdi kitobda shuning uchun biz o'tgan darslarda muqaddimada aytdiku imom termiziyda aslida e, hadis uch ming to'qqiz yuz ellik oltita ammo bizni o'qiyotgan kitobda uch ming to'qqiz yuz oltmish beshta işte qilib qo'ygan qayerdan olganman mana bu o'nta un, hadisni o'n bitta hadis ko'paytirib yuborgan bizni kitobda deyilsa sabab mana imom termiziy hozir bunga qo'shimcha yana boshqa rivoyat bor deb ketyaptiku qo'shimcha rivoyatlarni keltirib o'shalarni aslida hadis hisoblamagan aksar ulamolar alohida hadis hisoblamagan tepadagi hadisga ilova deb aytishgan uni bu kitobni nusxasini chiqarganlar bo'lsa uni o'sha alohida hadis qilib ketibdi shu jihatdan ko'payib qolgan bizda xullas bu ilova hadis ya'ni alohida hadis emas mayli endi biz to'qson to'rtda o'qib ketaveramiz yana rivoyat qilinadi ibn havshabdan deyaptilar men jarir ibn abdullohni ko'rdim tahorat qildilar va ikki mahslariga mas tortdilarda shunda men u kishiga aytdim shunday qilasizmi dedim u kishi aytdilar men nabiy alayhi vasallamni ko'rganman tohorat qildlarda mahslarga mas tortdilar men aytdim moyni surasi tushgandan avvalmi yoki moyni surasi tushgandan keyinmi mana qarang o'zi o'sha sahobalar zamonidan ham bu masala ko'tarilgan bo'lgan ekanda mahs bo'lganmi mansuf bo'lganmi yo'qmi mash shuning uchun so'rayapti moyni surasidan avval ko'rganmisiz moyni surasidan keyin ko'rganmisiz jail shunday aytganlar ma aslamtu illa maida

chunki mahsiga mas tortishni inkor <laughs> qiluvchilar <laughs> ba'zilari aytadiki nabiy salllohu alayhivassallam maslidiga mast tortganliklari bu moyda surasi tushishdan avval bo'lgan deyishadi ammo mana jai o'z hadisda aytib turibdilar nabiy sollohu alayhi asallamni kishi masiga mast tortetganligini moyda surasi tushgandan keyin ham ko'rgan ekanlar xulosa ya'ni bu manzuh emas yetmish birinchi bob ikki mahsiga mas tortish musofirga ham muqimga ham kelganligi to'qson beshinchi hadis huzaymatsobit roziyallohu anhuda nabiy sollallohu alayhi vasallamdan ikki bahziga mast otish haqida so'raldi aytdilar aytdilarmusofirga uch kun muqimga bir kundir endi buni qachondan hisoblanadi uni mana nasiimojani sharhida ko'p gapirdik ba'zilar kiygan paytdan deydi ba'zida tahoat buzilgandan deydi har xil gap bor ya'ni

bu bobda ali abu bakra abu hurayra soffan ib asal abu molik ibn umar jariy roziyallohu anhurdan ham hadis kelgan endi ba'zi ulamolar masjidga masd tortishni kuni cheklanmagan deydi ular o'zlariga mana hadis hujjat qiladi abu ubay ibn umara aytgan yo rasululloh masidga mas tortaymi ha deganlar bir kunmi ha deganlar ikki kunmi ha deganlar uch kunmi ha deganlar va xohlaganincha tortaverganlar lekin bu hadis abu davud rivoyat qilib o'zi aytgan abu davud bu hadis quvvatli hadis emas zaif hadis u chek chegarasiz tortaversang bo'ladi kunini cheklovi yo'q degan gap man sahih hadisga teskari uni ustiga hozirgi aytgan hadisimiz sahih musofirga uch kun muqimga bir kun deyilgan to'qson oltinchi hadis soa asal as roziyallohu anhu aydilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga buyurardilar agar musofir bo'lsak oyoq kiyimlarimizni uch kun uch kecha kunduz yechmasligimizga tahorat qilganimizda magar janobatdan yechishligimizga buyurardilar lekin g'oit ya'ni katta hojat baul kichkina uyqu sababdan yechmaslikka buyurardilar ya'ni g'usulda yichiladi iloji yo'q yuviladi chunki ammo kichkina tahobiy tahoratliklarda unda uch kungacha ruxsat beradilar chunki musofir odam ehtiyoji bo'ladi har joyda o'tirib tahorat olmaydi sovuq bo'ladi masalan shuning uchun uch kungacha ichmaslikka oa berilyapti mana qarang ey bu diningga amal qilaman desang hamma narsani harom qilib tashlaydi şey de bular deydiku ba'zi johillar aksincha shariat amal qilaman degan odamga imkon qadar hamma narsani yengillatib beryapti yu degani de mast de tort deyapti mast tortsang musofir bo'lsang uch kunlab tort deyapti nima keragan odamga imkon qadar yengillatyaptiku abu aueso aytadilar bu hadis hasan sahih hadisdir keyin hadis sanatiga tegishli gaplar aytib ayt keyin aytadilar muhammad ibn ismoil aytdiki ya'ni buxoriy bu bobda rivoyat qilingan eng yaxshi narsa hadis mana shu sofanasal al murodiyning hadisidir yana abuiso aytadilar aksar ahli ilm nabiy sallallohu alayhi vasallam ashoblardan tobinlardan ulardan keyingi fuqaholardan ham shunday deydi suyn sariy muborak shofiy ahmad ishoqlar aytishadiki muqim odam bir kecha kunduz mas tortadi musofir odam uch kecha kunduz abu iso işte, aytadilar va ba'zi ahli ilmlardan rivoyat qilingan ular masidga mas tortishda vaqtni cheklanmagan deyishadi mana imom molikdan bir so'z shunaqa kelgan ekan lekin abu iso termiziy aytadilarki vaqt cheklanganligi sahihroq ya'ni uch kun yoki bir kun shu musofirga muqimga holatga qarab va bu hadisni asaldan bir qancha osimdan boshqa roviylar ham rivoyat qilgan yetmish ikkinchi bob ma ikki al mahzini tepasi va pastiga mas tortishlik haqida kelgan rivoyatlar endi shunda bir narsaga tanbeh -e berishimiz kerakda o'zi mana -e sharhlovchi uh, muborakuri rahm aytganlar imom termiziy endi baribir o'zbekda qarang katta muhaddis bo'lsa ham shu yerda hozir bitta xatolik bor xatolik unday osmona yerga tushadigan darajada emas lug'aviy xatolik mash alal xuffayn ikkita mahsiga mas tortish deyaptida alahu deb keyin mufrat ishlatyapti agar mufrat ishlatmoqchi bo'lsalar hu deb alal xuffiy deyishlari kerak edi agar xuffayn dedilarmi ahla huma asfalihima deb tasniya tarzida ishlatish kerak edi bizni o'zbek tilida bilamizki o'zbek tili emas turkiy tillarda tasniya yo'q bu, bu turkiy tillarni nuqsoni ya'ni Bir libar, bir bi yo birlik bor yo ko'plik bor o'rtada ikkilik yo'q unga alohida bir istiloh yo'q ana shuning uchun ehtimol bu yerda ham imom temiziy mana shu narsaga e'tibor qilmagan al xuffayn deb tasiya tarzda ishlatyaptida keyin davomida alahuma deyishni o'rniga alahu deb k bu maqsadlari tushunarli to'g'ri ya'ni o'sha maqsiga degan e'tibordan birlik zamir qaytaryapti mas degan jins itboridan ya'ni lekin baribir yaxshiroq bo'lardi alahu yoki hufni mufrat qilib alahu desa to'g'riroq bo'ladi maqsad tushunarli mahsni ya'ni ustiga va ostiga ham mast tortish haqida shunaqa gap bor hozir biz mahsini qayerga tortamiz faqat ustiga lekin ikkalasiga ham degan nima ham bor ustiga ham ostiga ham degan rivoyat to'qson yettinchi hadis mug'irat mushoba roziyallohu anhudan nabiy sollallohu alayhi vasallam mahsni ustiga va ostiga mas tortdilar abu aytadilar bir qancha ahli ahlilar shunday deydi nabi ayillm ashoblaridan tobinlardan ulardan keyingi fuqaholardan ham mana imom molik shofiy ishoq shunday degan ekan ustiga ham ostiga ham mas lekin nimaga ko'pincha baribir bu narsaga amal qilinmaydi shuncha ulamolardan kelgan bo'lsa ham chunki bu hadis ma'luldir isnodida ishkanlik bor illat bor kasallik bor isnodida ya'ni hadisni roviylarida rivoyatida savr ibn yaziddan boshqa savr ibn yaziddan bu hadisni valid ibn muslimdan boshqa biror kishi sanadini to'liq keltirib rivoyat qilmagan endi hadisni ma'lumligini tushuntirish juda judayam hozir katta mavzu bu umas hadis darslarda gapirganmiz hadis xullas zaif bu shuning uchun ham amalga ko'pchilik olmagan buni faqat ustiga mast tortishadi arozanhudan kelgan gap borku agar din ray bilan bo'lganda mahsni men tagiga mas tortardim ustiga emas deganlar chunki ko'pincha tagi rasvo bo'ladi usti rasvo bo'lmaydi odatda lekin aksar holda rivoyatlar ustiga mas tortishlik haqida kelgan shuning uchun ustiga mas tortamiz abu iso aytadilar men abu zura muhammad ibn ismoildan mana shu hadis haqida so'radim muhammad ya'ni ular aytishdiki bu hadis sahih emas mana imom buxoriy guvohlik bergan imamul muhaddisin guvohligi bilan bu hadis sahih emas tagiga mas tortish hadisi ya'ni chunki ibn muborak bu hadisni savurdan rivoyat qilgan ibn haodan aytganki menga mug'iraning kotibidan aytib berildi deb keltirgan mug'irani emas mug'irani kotib rasulullohdan eshitmagan demak hadisda uzilish bor mursal deyiladi buni shuning uchun sahihi nima amalga olingani mana keyingi bo tush kelyapti yetmish uchinchi bob mahsni faqat ustiga ikkalasini ham mas tortish mana bu yerda to'g'ri istilohni ishlatdi endial tasniya tarzda ishlatdi to'qson sakkizinchi hadis mug'iamenaiy lohu alayivalm ko'rdimahslariga mas tortadilar ikkalasini ham ustiga faqat qizigq bu shobadan kelyapti yuqorida shobadan kelgan faqat ustiga emasda agar yuqoridagi hadis bo'sa hobu esa termiziy aytadilar mana shu mug'iraning hadisi hasan hadis debdilar bu mug'iradan bu hadisni abdurahmon ibn abu zinot rivoyat qildi u otasidan u urvadan u mug'iradan deb lekin biror kishi buni shu urvadan mug'iradan deb rivoyat qilmagan shu urvadan mug'iradan deb qilgan rivoyatda mana shu ustiga deb kelgan rivoyat faqat shulardan kelgan deyapti nima bo'lganda bir qancha ahli ilmni so'zi shu ya'ni ustiga masd tortilishi kerakmas deyishadi va suon sariy ahmad ibn hambar ham shunday deganlar <laughs> qoli muhammad muhammadni maqsad ya'ni imom buxoriy aytar <laughs> ekanlar molik ibn anas imom molik ya'ni mana shu hadisning roviysi abdurahmon ibn abu zinatga ishora qilib qo'yardi ishora qilib qo'yardi degani ya'ni zaifligiga ishora qilib qo'yardi degani xullas bu hadisni ham ba'zilar zaif demoqchi bo'lgan ekan lekin imom termiziy hasan deyaptilar bundan yuqoridaki battarroq buni mayli kimdir sahih deyapti kimdir hasan deyapti kimdir zaif deyapti ustiga mas tortish hadisini ya'ni ammo u yuqorida tagiga ham mast tortish hadisi umuman aniq zaif shuning uchun bunga amal qilganimiz yaxshiroq unga amal qilgan ya'ni ustigagina mast tortish shu sunnat yaxshiroq mana manashu shu yerda to'xtaymiz keyingi bob paypoqqa va kovushga mas, e, mas tortish haqida ekan to'qson to'qqizinchi hadisdan inshaalloh davom ettiramiz allohu alam